Botirmang, botirmang. Do'stlar, mana Shohruz Yakudze мужик ka o'xshab keldi. Mana qo'limda mashinga xos sochini olaman. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir, masalan? Bu videoga отдельный layk bosib yuboringlar va izohda qo'llab-quvvatlaringlar. Sababi 150 mingta layk post 4 kunda yig'di, lekin Shohruz мужик ka o'xshab, "Aka, gap yo'q, men gapirdim. Kelaman, hozir sochimni oling, intervyuni bosamiz" dedi. O'shanga nima, boshladingmi? Boshladik. Отдельный layk sizlardan. Men birinchi marta Bosib o'rnimda yuboringlar, soch bor. Man gapimni qaranglar, gapirgan gapim, qilayotgan действие. Layk bosib yuboringlar, пожалуйста. Do'stlar, pochim Iltimos. birinchi marta soch olyapman. Botirmang, botirmang, aka, botirmang. Botirmang. Voy. Мужик, мужик, мужик. Voy, aka, uyim onamga kirgizmanglar. Ha, onam uyimga kirgan. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Нормально. Bo'ldi, aka. Do'stlar, короче, qolganini аккуратный sartarosh olib qo'ysin. Men sartarosh emasman. Baribir ishlari bor. Мужик ka o'xshab aytganini qildi. Layk bosib qo'llab-quvvatlab olinglar maksimal. Quvvatlab. Yuragim o'zi achyapti bunga, Layk bosib серьезно. yuboringlar. Gap yo'q, мужик. Intervyusini kutayotgan bo'lsanglar, izohda olovdan bera olinglar. Gap yo'q, Shohruz, мужик san, mana sochlar bu реальный парик emas. Gap yo'q. Kutib qolinglar intervyuni. Voy. Hello, it's me.